Qizlarjonlar, kosmoslarga yetib bermasam agar, man portlab ketaman. Man bu devor turibdi-ku, o'shanga borib boshimni urilmoqchiman. Shunaqa jahlim chiqyapti, hozir sizlarga yetmasam bo'lmaydi. O'zimni qo'lda ushyapman. O'sha kun sizlarga ikkita тушь обзор qiluvdim, esinglarda bo'lsa agar. Ikkita тушь im bor, ikkita тушь im bor deb turuvdim mana. Mana bitta bizada teshik bor, tushunishinglar bo'yicha mana bitta yopiladigan mana shu пробка turgan. Mana bu yaramas odam olib tashlagan, yuvoshga qalamlarni tiqqan. Вот mani тушь larim qayerda deb o'ylaysizlar hozir? Man sizlarga bir minut beraman, o'ylab turinglar. Din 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 din, стрелка ketyapti. Да, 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 o'sha yerda, o'sha yerda. И фиг ola olmayman hozir. Man bilmayman, qanday olish kerak. Man bu злодей tiqib qo'ygan o'shani ichiga, представляете? Man shunaqa asablarim o'ynayapti. O'sha narsasini olib tashlaganda qalamlarni tiqqan. Man 2 kundan beri тушь larimni topolmayapman. Qayerda ekan, qayerda ekan? Hozir esimga tushib qoldi. А вдруг o'sha yerga tiqqan deb.